Aziz hurmatli talabalar, mana bugun O'zbekistonimizning yosh o'g'il-qizlari xorijda ta'lim olishga munosib bo'ldilar. Mana bu prezidentimizning tashabbuslari bilan Umid jamg'armasining tashabbusi bilan mana shu yoshlarimizni chet ellarda o'qib, ta'lim olib, ilm olib, kelib kelajakda yurtimizni rivojlantirib, yuksakka ko'tarib yoshlarga ta'lim berishga shularni mana shunday ta'lim sohasiga yuborib turibdilar. Bilan bular yaxshi o'qib, ilmlik bo'lib, yaxshi hunarlik bo'lib, o'zini ilmiy darajasini yuksak qilib kelib, mana shu yurtimizni yuksaklikka ko'tarishga Alloh bilan safardosh bo'lsinlar. Ilohim Alloh yurtimiz tinch bo'lsin, mamlakatimiz obod bo'lsin. Bular o'zini mintaqasini, o'zini mana shu musulmonchilik dini hamda o'zining bo'lib turgan ana shu islohotlarni o'zini hech unutmasdan kelib yurtimizga xizmat qilib, yaxshi tarbiya berib, farzandlarimizni o'stirib, voyaga yetkazib, mening mana shu nabiram mana shunday darajalarga yetdi. Buxoro shahrimizning 25-chi sonli maktabidan shunday bir o'zi chiqib keldi. O'qish talabalarga ilm shunday talabalar ko'palsin. Hamma o'quv yurtlarimizga shunday talabalar ko'palib, kelajakda yurtimizni rivojlantirishga, buni yuksak ko'tarishlarga Alloh shularga kuch-quvvat bersin, sog'lik bersin, tinchlik bersin. Yaxshi o'qib kelib, ilm Alloh hamma vaqt yurtimizni ravnaqini yuksak qilib yursinlar.